PUBG Mobile tarixida bunaqa skin hackni aniq ko'rmagansizlar. 30 level akkaunti, Esperzava va 101 kolleksiya. A unisi ham mayli, inventarga bitta kirsak-chi. Inventar mayli-ku, titullarni ko'rishga nima deysizlar? Bu o'zimizda chiqargan shaxsiy chitni ichidagi skin hack. Bu chit orqali istalgan skinlarni, istalgan titul dislarni, superkar, X-Suite, любой setlarni yig'sanglar bo'ladi. Gap qisqasini aytganda, PUBG Mobile tarixida nima chiqqan bo'lsa, hamma narsa bor. Agarda sizga ham xuddi shunaqa chit kerak bo'ladigan bo'lsa, birinchi o'rinda Instagram kanalimizga obuna bo'lgan holatda Telegram kanalimizga o'tsanglar, hamma ma'lumotlar Telegram kanalimizda beriladi. Va oldindan aytaman, bu chitimizda faqat iPhone uchun ishlaydi va pulli. Xullas, 1000 marta eshitgandan ko'ra bir marta kirib hamma narsa bilan tanishib chiqqan yaxshiroq. Hammanglarni Telegram kanalimda kutaman.